Raballidaman. Vashtarkadaman deb chiqib Apka obuna bo'lganmiz. Ko'rsating. Ha, mana. Instagramimizga kiring. Raballi deb yazsangiz bo'ldi. Siz bo'lganman. Tamam. Rabal yine chiqdi yine. Bo'ldi. Ana ishida sovg'a. Siz bo'lganmisiz? Bilmem. Instagramingiz bormi? Ko'ring. Ne gözden. Hozir biza bozor bo'yicha aylanib o'tamiz. O'sha Raballini sovg'alarini xalqqa shuninglar tarqatib o'tamiz. Ko'ring. Mening esa bor ekansiz. Raballi bilan men o'zim ham obuna bo'lib qo'ying. Yaxshimi aka? Yaxshi aka. Rabal yine. Evet. Ra İbn yazıdan. O. Obuna bormi? Giring ichine, ichiga girmasangiz bilinmaydi. Onu günde göremiz. Biz. Bo'ldi. Bo'ldi. Istoriyani ko'rib boring. Siz obuna bo'lganmisiz aka? Abuna. Asa bu aytaman. Hazaras bozorini ham, Hazarasli bola ham Hazaras bozorini ham obuna bo'ling. Sizga yine bu sovg'amiz sizga. Yaxshi rahmat. Yaxshi aka. Ag'a, keling mana. Siz shu yerda bozordasiz, rang. Raballi obuna bo'lganmisiz? Novda? Raballi Yine giyim yine bir de dukoni. giyim dukoni bor. Shunga obuna bo'lganmisiz? Yo'q. Obuna bo'lganingizda sizga Ha. go'nak beradi. Obuna bo'lsa vaqt yo'q. Oh, pul topish kerak-da. Hozir biza G'oli bozor tarafga qarab ketdik. Ya'ni bag'atli klientlar bizlarda ko'pdan. Keyin ko'ramiz kimda bor ekan. Nega Instagramini ulanib ko'pmisizlar? Yo'q. Sandan? Sovg'a beraman lekin, sovg'a tarqatyapmiz lekin. Sovg'a? Bormi yo'qmi? Qani, qaysi Raballi obuna bo'lmasa, rostimdan sovg'a berib ketaman. Qani? Qani, qani? Giring sen Raballi. Aka, Instagramingiz bormi? Sovg'a tarqatyapmiz. Bo'lmasa endi bo'lar axir tarqataver, beraver shundoq, shunday. Ah yo'q, sovg'a bo'lgan, obuna bo'lganlarga berib turibmiz-da. Avval jo'nakishdan bor. Yo'q, ichida vajib. Ha, obuna bo'lgan ekansan. Ha, Hazaras bozori, Hazaras balag'ana. Voy, shart emas axir. Yaxshi. Akam birdan sovg'a ber. Mayli, ha. Obuna bo'lib, istoriyasini kuzatib qoling. Yaxshimi? Instagramga chiqadi. Raballiga. Raballidan Instagram sahifasi bor. Shunga obuna bo'lsangiz, bir so'na go'nak bor. Ha, yaxshi kerak lekin. Asan Instagramga giring. Obuna bo'lib qo'ysangiz, pul ham indiki safarga kelgan vaqtim значит sizdan so'rasam bo'lasiz. Ha, bo'ldi, ikkisini obuna bo'lgan ekansiz. Har 2 kundan bir sovg'a tarqatib o'tdi. Raballi. Girasing ha. R deb yaz. O bo'ldi. Bo'ldi ana. Obuna bo'lgan ekansan. Ya so'raganimda, ovodangda beradim sen, haqiqatdan beradim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Raballidan mujizkoy sotadigan nima bor? Instagramini obuna bo'lib qo'ygan bo'lsangiz, bir narsa sovg'a berib ketaman. Boshdan kiyim. Bor. Bormi? Aching. Akşam kerak reklamamızga like emas. Ha, aching. Yana bor. Yana podarka bor. Erkak kerak bor. Akşam keyin nima kelib o'tiradi o'zi. Ha. Mana hozir dur o'tib ketib o'tiraman. Shashlik. Rabanida bor edi. Rabanida ibedak dikon. Ha. Bu poyezdga giring. Rabani. R O desangiz bo'ldi, chiqadi. R O. Ha, ana giring. Akşam kinangizda Bo'ldi. like emas. Instagraming bormi? Sovg'a tarqatib o'tman. Raballidan Instagram sahifasini obuna bo'lmasang jo'shib ketaman. Instagram bormi? Ko'ring, Instagram. Yaxshi narsa lekin. R. R deb yozing. O deb yozing. O. O. B. Ne bor ekan bu. Voy, obuna bo'lmagan ekansiz. Ey, ishi bilan, qarang. Bu bilan ishingga obuna bo'lib qo'ying. Keyin bitta Hazaras bozori bor. Ha. Ay, ana shu obuna bo'lib qo'yganingizda sovg'a beradi. Har 2 kundan bir aynalaman. Yaxshi. Instagraming bormi? Instagraming agar Raballi obuna bo'lsang, sovg'a berib ketaman. Ochgan Instagraming? Ha, va, Raballi. R O B. Bozorda. Mujizkoy do'kon. Voy, obuna bo'lmagan ekansan. Shunga obuna bo'lib qo'y, keyin bitta Bo'lsam bor. To'rtta obuna. Yo'q, 4 son emas, ana shu Hazorasp bozoriga. Ana shu Hazorasp bozori, ana shunga obuna. Yaxshi uka, Rabollikdan Instagramini kuzatib bor, xo'p? Nabka Rabollik obuna bo'lgan ekansiz, bu sovg'a sizga. Men yuzingizni olmadim, qo'rqmang. Yaxshi. Instagramga gir. Rabollikga gir. Palvon polda ovqatlanmaga kelgandim. Rabollik obuna bo'lganmisiz? Rabollik obuna bo'lgan ekansizlar. Hazorasp bozor, Hazorasp bozor obuna bo'lsangiz, yana sovg'a beramiz sizga. Hozir man televizor bozoridaman. Rabollik obuna bo'lganmisan? Ko'rkan. R O desang bo'ldi, chiqadi. Ya, o'zi подписка mni xatolangan bor edi. Hisob. Obuna bo'lganmisan? Ha, Bo'ldi, ko'p bo'ldi. Rustam onlay qo'yiladi yana. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Постоянно yurakda bu.